Farzandlarni baxtsiz dada, hayotimiz naqshsiz dada. Dunyoda ko'p yaxshi odamlar, siz hammadan yaxshisiz dada. Farzandlarni baxtsiz dada, hayotimiz naqshsiz dada. Dunyoda ko'p yaxshi odamlar, siz hammadan yaxshisiz dada. Bayramınız mübarek olsun. Ömrümüz uzun bolsun. Har doim uldardын урматын, кыздардын кызматын көрүп жүрөбүз. Бул белек Халида келиниңиздин атынан белегини кабыл алып коюңуз. Bolalik chog'imdan asrab erkalab, goho onamdayin sochlarim tarab, gohida opichlab ko'nglimga qarab, siz hammadan yaxshisiz dada. Siz meni bog'imsiz, suyangan tog'im, to'g'ri yo'l ko'rsatib adashgan chog'im. Bolam deysiz meni, deysiz oppog'im, siz hammadan yaxshisiz dada. Siz hammadan yaxshisiz dada. Dardim tinglab topasiz chora.
ro'yobin topgan. Yer ko'kdan qidirib topgan, hammasini muhayyo etgan. Qaynotamaz o'z otlar har dunyoda, qaynotamaz o'z odamsidir. Juvon bilan bo'ling shodmon, hashda bir bor to'laying shu on, duo qilay men Xolidaxon, qaynotamaz o'z odam. Suvlar shildir shildir sening menga bildir bildir qara ahvolim juda xafa meni bilmay jildir jildir ayoqda suvlar shildir shildir sening menga bildir bildir qara ahvolim juda xafa meni bilmay jildir jildir Hammaga kelganlarga rahmat. Mana bugungi ash kelayotganlaringni sababchisi mana shiringina akajonim. Xudo umrini uzun, rizqini ulug' qilsin. Omadini bersin Parvardigorim. Doim nasib qilgan sog' qilib yursin, bolalarni oldida erkalar. Chevaralar ko'rdiyana, ichimgina evaralar ko'rsin ilohim. Inshaalloh Robbil olamin. Hammalarga rahmat, sog' bo'linglar. Bugungi shu nimamizni sababchisi dadam. Dadam yoshlardan ko'pgina ko'rsin, baxtingizga sog' yursin. Inshaalloh. Hammamizni orzu havasimizni ko'rib ko'rmanan bo'lgan edi. Yana hojilarga borishni nasib qilsin. Silbos. Assalomu alaykum. Xushko'psizlar, hammalaring sizlardan xushko'psizlar. Dada, sog' bo'ling, doim baxtimizga shu bizni rohatimizni, nevaralaringizni, mana chevaralaringizni rohatini ko'ring. Qandalim, bugun sizni ham tug'ilgan kuningiz. Andalimga tug'ilgan kun bilan tabriklayman, sog'gina yursin. Mana akalariga o'xshab aqlli, hamma havas qiladigan yigitlardan bo'lsin. Xudo xohlasa Zubayr, yigitlarimiz hammasi sog' bo'lib, bir-biriga ittifoq bo'lib, katta yigit bo'lishaversin. Shu bola rohatini dada yonimizda yurib, bir qaniyda hammamiz ko'raylik. Ramazon quvvat qochmasdan. Xudo xohlasa yerda ashna qilib bismillah so'raylik. Sizlar ham yerda kelib turaveringlar. Sog' bo'linglar.